Assalomu alaykum, aziz gulshaydolari, Yashil olam kuzatuvchilari. Bizda hostalar sotuvda bor. Xo'p, hammasi har xil sort. Sunset Groves degan sorti, Great Expressions degan sorti. Mana katta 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 куст i, tomirlari ko'rib turibsizlar. Xo'p, bu Color Festival 250, 160 mingdan, Gollandiyaniki. Keyin shunaqa местный 65 mingdan bir bitta nimalilari ham bor mana. Hammasi yorib chiqishni boshlayapti. Kimga kerak bo'lsa, hozirda sotuvda bor. Shunaqa gortenziyalarimizdan ham bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsalaring, доставка qilib beramiz. Manzil: Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar. Telefon nomerlarimiz 91 666 89 82. Telegramdan yozinglar iloji boricha. Xo'p, mana har xil hostalarimiz bor sotuvda. Ekkanmiz endi, ayrimlari endi chiqyapti, ayrimlari mana chiqqan. Hammasi har xil mana. Har yili bu hostalar chiqaveradi. Mana bunisi ham yoryapti. Faqat bular sovuqqa bemalol chidaydi. Faqat quyosh, yozgi quyoshiga chidamaydi. O'shaning uchun hozir men ertalab olyapman. Ertalab bu joyimizga quyosh chiqadi и keyin salqin turadi. O'shaning uchun salqin joyga ekishinglarni tavsiya qilaman. Quyoshli joyga barglari kuyib ketib qoladi, yozda issig'iga chidamaydi. Shuning uchun hostalar lekin juda ham bargi chiroyli, декоративный, har yili ko'p, har yili chiqaveradi o'zi qayta qayta.